Pablo Escobar tarixi haqida qisqacha. Hammaga salom. Ma'lumingizki, dunyomizda turli jinoiy ishlar bilan shug'ullanadigan 10 millionlab qaroqchilar mavjud. Lekin ulardan biri kriminal dunyo tarixida o'chmas iz qoldirdi. Demak, Pablo Escobar haqida gaplashamiz. Uning tarjimai holi haqida o'nlab filmlar, kitoblar, o'yinlar, qo'shiqlar yaratilgan. Shu sabab vafotidan keyin Pablo yanada mashhur bo'lib ketdi. Ushbu sonda siz Kolumbiyalik Escobar qanday qilib kokain qiroli bo'lganligi va qay tarzda mamlakat prezidentligiga nomzodini qo'ymoqchi bo'lganligi, shuningdek qancha maosh olganini bilib olasiz. Videoni boshlashdan oldin Expert Mediaga obuna bo'lishni va tayyorlayotgan mahsulotlarimizga like bosishni eslatib o'tamiz. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Qulayroq joylashib oling. Biz boshladik. Hammasi fermer Jesus va maktab o'qituvchisi Himilda o'rtasidagi sevgi qissasidan boshlanadi. Kolumbiyaning kichik Rio Negro shahrida baxtiyor oilaning farzandi dunyoga keldi. Unga Pablo Emilio Escobar Gaviria deb ism qo'yishdi. Shundan so'ng butun oila Medellinga ko'chib o'tdi. U yerda hech kim bu kichkintoy dunyodagi birinchi raqamli jinoyatchiga aylanishini taxmin ham qilmagandi. U qiladigan ishining o'zi yo'q bo'lgan sport to'garaklari-yu ko'ngilochar maskanlar bo'lmagan kambag'allar dahasida yashagan. Shuning uchun Pablo o'zining jinoiy yo'lini o'smirlik davrida yoq boshlagan. Avvaliga bu sigaretalar va soxta lotereya chiptalarining noqonuniy savdosi edi. Keyin jiddiyroq ishlar bilan shug'ullana boshladi. Bu o'g'irlangan qabr toshlari, marixuana va o'g'irlangan mashinalar savdosi edi. U bandit bo'lish taqdiriga bitilgan murakkab xarakterli o'spirin edi. 22 yoshida Pablito allaqachon qo'l ostida buyrug'ini bajarishga mahtal odamlari bor reketir bo'lib yetishgandi. Uning eng mashhur topshiriqlaridan biri kolumbiyalik badavlat tadbirkor Diego Echevarrioni o'g'irlash edi. Afsuski, tovon puli undira olmagandan keyin biznesmenni yo'q qilishgan. Bu haqda hamma bilar edi. Pablo o'z shahrida haqiqiy qahramonga aylandi. Chunki odamlar uni boylardan hamma narsani olib, kambag'allarga beradigan Robin Gudga qiyoslashardi. Pablo haqiqatan ham yordam berardi. Hashamdor hayot kechirish o'rniga muhtojlar uchun uylar qurardi. Bir yil o'tgach, Escobar mintaqadagi eng mashhur jinoyatchiga aylandi. Odamlarning yarmi undan qo'rqardi, qolgan yarmi esa hurmat qilib, qo'llab-quvvatlardi. Ajoyib kunlarning birida Pablo bir lahzada faoliyatini va kasbini butkul o'zgartirishga qaror qildi. Yo'q, u rassom yoki oshpaz bo'lish niyatida emas edi, balki kokain bilan shug'ullanishga qaror qildi. Ishni esa ishlab chiqarishdan emas, vositachilikdan boshladi. Dillerlardan giyohvand moddalarni sotib olib, boshqalarga sotardi. Albatta, qimmatroq narxda. Pablo 26 yoshida qanday qilib pul ishlashni bilardi va hisobida 3 million dollar bor edi. Shundan so'ng u o'zining kokain imperiyasini rivojlantirishni boshladi. Uning odamlari farishta changini ishlab chiqaruvchi rasmana fermalar barpo qildilar. Keyinchalik bu moddalar mashinalar, samolyotlar va hatto suv osti kemalarida Amerikaga tashilib, ko'p miqdorda sotilardi. Politsiyadan qochib charchagan Pablo ularni sotib olishga qaror qildi. Qarshilik qilganlarni esa jismonan mavq qildi. Escobarning shiori Plata o plomo, ya'ni kumush yoki qo'rg'oshin iborasi edi. Yo pora ol yoki peshonangga o'qni qabul qilib ol. Birinchi muvaffaqiyatsizlik ham uzoq kutilmadi. Uni bir nechta sheriklariga qo'shib 18 kilogram kokain bilan qo'lga olishdi. Hibsga olmasliklari uchun Pablo sudyalarga katta miqdorda pora taklif qildi, ammo ular rad etishdi. Keyin u hibsga olishga aloqador bo'lgan barcha ofitserlarni o'ldirishni buyurdi. Ajablanarlisi shundaki, guvohlar o'ldirilgandan so'ng undan barcha ayblovlar olib tashlandi. Bu Escobar hukumat bilan munosabatlarni qanday o'rnatishni tushunganining boshlang'ich nuqtasi edi. Ishlar shu qadar yaxshi ketayotgandiki, Qo'shma Shtatlardagi barcha kokainning 80% dan ortig'i unga tegishli edi. Bu oyiga deyarli 80 tonna kukun deganidir. Daromaddan tushgan pulga u o'ziga ulkan yer uchastkasini sotib oldi va shaxsiy hayvonot bog'i, yozgi uy, ko'l, haykallar bog'i va hatto korrida maydonini qurdi. Uning 141 ta uyi,
142 samolyoti, 20 ta vertolyoti va 32 ta yaxtasi bor edi. Pablo ona shahrini ham unutib qo'ymadi. Aholining mehrini qozonish uchun u Medellinda yo'llar, kambag'allar uchun bepul uylar va hatto stadionlar qurdi. Pul haqiqatan ham daryo kabi oqib kelardi. Qaysidir davrda u nafaqat Kolumbiyaning, balki dunyoning eng boy odamiga aylandi. Faqat Forbes uning boyligini 9 milliard dollarga baholadi. Aslida esa puli bundan ancha ko'p bo'lgan. Buni Pablo o'z biznesini qonuniy yo'l bilan yuritishga ruxsat berilsa, Kolumbiyaning butun tashqi qarzini to'lashni taklif qilgani ham isbotlaydi. Bu kamida 15 milliard degani. Va agar Qo'shma Shtatlar Kolumbiya hukumatı bu shartga rozi bo'lsa, qo'shin yuborishi bilan tahdid qilmaganida sodir bo'lishi ham mumkin edi. Ammo hatto jinoyat olamida ham karyeraning o'z cho'qqisi bor. Bunga erishgan Pablo endi siyosat bilan shug'ullanishga qaror qildi. Ammo kichik amaldor yoki qandaydir mer bo'lish uni qoniqtirmasdi. Pablo bir yo'la prezidentlikka nomzodini qo'yishga qaror qildi. Ehtimol bu uning butun umri davomida yo'l qo'ygan asosiy xatosi edi. Unga qarshi tergovlar boshlandi. Bu omma uchun kim sevimliroq ekanini yana bir bor isbotlab berdi. Escobarning o'zi ham qo'l qovushtirib o'tirmadi va yo'liga chiqqanlarning barini birma-bir o'ldirdi. Qo'shma Shtatlar nihoyat butun davlatni og'u bilan zaharlagan odamga qaqshatqich zarba berishga qaror qildi. Ular Kolumbiya hukumatı bilan narkobaronni qo'lga olib, AQShga topshirish borasida kelishib oldilar. Bunga javoban Escobar Los Extraditables deb nomlangan terrorchilik guruhini tuzdi. Uning a'zolari Pabloni Amerikaga ekstraditsiya qilish g'oyasini qo'llab-quvvatlagan barchani o'ldirishdi. Mamlakatdagi barcha sudyalarning yarmini qatl qildilar, o'nlab siyosatchilarni va yuzlab politsiyachilarni narigi dunyoga ravona qildilar. Hatto bir marta terrorchilar bortida 107 kishi bo'lgan yo'lovchi samolyotini portlatib yuborishdi. Biroq Escobarning tajovuzkor harakatlariga qaramay, hukumat tobora ta'qibni kuchaytirib borardi. Keyin u so'nggi umid choralari sari yuzlandi. Odamlar Kolumbiyaning eng boy odamlarini o'g'irlab ketishdi. Maqsad bu boylarning qarindoshlari ekstraditsiyani bekor qildirishi edi. Va keyin nima bo'ldi deb o'ylaysiz? Pablo maqsadiga erishdi. To'g'ri, evaziga u taslim bo'lib qamoqda o'tirishi kerak edi. Lekin siz ozodlikdagi hayotingizda ham uning qamoqxonasidagi sharoitlarni orzu qila olmaysiz. Pablo o'zi uchun har qanday 5 yulduzli mehmonxonadan yaxshiroq butun boshli bino qurdi. U yerda futbol maydoni, bar, bilyard, jakuzi va hatto sharshara bor edi. Eng qizig'i, u xohlagan vaqtda kelib ketishi mumkin edi. Shu sababli hibsga olish uning iflos biznesini yuritishga hech qanday to'siq qo'ya olmadi. Hukumat u yerda odam o'ldirish boshlangunicha bularning barchasiga ko'z yumib keldi. Rasmiylar kokain qirolini ushlab, haqiqiy qamoqqa tashlashni buyurdilar. Bundan xabar topgan Pablo qochib ketdi. Ammo buni ham qochish deb atash qiyin. Qo'riqchilarning o'zlari uni markaziy darvozadan kuzatib qo'yishdi. Shundan so'ng uning ishlari orqaga keta boshladi. Barcha do'stlar, hamkasblari undan yuz o'g'irishdi. Yana ko'plab yangi dushmanlar paydo bo'ldi. Pablo hali ham moliyaviy tomondan cheksiz imkoniyatlarga ega edi. Lekin afsuski, endi ancha kuchsizlanib qolgandi. Bir marta u qizi va o'g'li bilan tog'da tunab qolishiga to'g'ri kelgan. Tun juda sovuq edi va u bolalarini pulning olovi bilan isitishga majbur bo'ldi. O'shanda Pablo 2 million dollarni yoqib yuborgan edi. U yana hukumat bilan muzokaralar olib borishga urindi, ammo barcha urinishlari besamar ketdi. AQSh va Kolumbiya hukumatı nihoyat Escobarni to'liq yo'q qilishga va u qurgan butun imperiyani yakson qilishga qaror qilishdi. Yakunda xuddi shunday bo'lib chiqdi. U 44 yoshga to'lganining ertasiga oilasiga qo'ng'iroq qildi va 5 daqiqadan ko'proq suhbatlashdi. Bu uning joylashgan manzilini politsiya va maxsus xizmatlar xodimlari aniqlab olishlari uchun yetarli bo'ldi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay, Pabloning qarorgohi xalqqa qilib o'rab olindi. Otishma boshlandi. Yakun avval boshdanoq aniq qilib belgilab qo'yilgan edi. Pabloning oyog'iga, keyin beliga otishdi. So'ngida esa to'liq ishonch hosil qilish uchun boshiga o'q uzildi. Yana bir taxminga ko'ra, uning o'zi triklayin qo'lga tushmaslik uchun o'zini otib o'ldirgan. Narkobaronning dafn marosimiga o'zlarining sevimli Robin Gudi bilan xayrlash istagidagi 25 ming kishi keldi. Ammo ular bu odamning gardanida
4000'dan oshiq qotillik borligi va yana 100 minglab odamlar giyohvand moddalarni iste'mol qilishdan azob chekayotganini o'ylab ko'rishmadi. Pabloning o'limidan so'ng uning tashkiloti Medellin giyohvand moddalar karteli raqobatchilar tomonidan vayron qilindi. Ammo ular ham uzoq vaqt bu ulkan biznes bilan shug'ullana olmadilar va tez orada bu ishlarining boshida turgan barcha hibsga olindi. Imperiya esa parchalanib ketdi. Hozir ham kolumbiyalik giyohvand moddalar savdogarlari yo'q bo'lib ketmagan. Ehtimol oldingidan ham kuchliroq bo'lib olgandirlar. Ammo Pablodan farqli o'laroq, ular yashirin hayot tarzini afzal ko'radilar. Nomi, boyligi va ishlab chiqargan mahsulotlari hajmini hech kim bilmaydi. Bu boshqalarning xatolaridan saboq olish degani. Hikoyamiz sizga yoqdimi? Kimlarning tarjimai holi haqida batafsilroq ma'lumot olishni xohlaysiz? Izohlarda bu haqda yozib qoldiring. Hozircha esa ushbu videoga like bosib, Expert Media'ga obuna bo'lib turing. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Ko'rishguncha do'stlar.